Assalomu alaykum barcha yaxshilar. Bugungi she'rim musofir yurtlarda yurgan barcha musofirlarimizga bag'ishlanadi. Eshitamiz. Musofir yurtlarda yurgan odamlar. Seni Allohimning o'zi asrasin. Musofir bo'lmoqlik o'zi osonmas, hech kimni yurtidan ayro etmasin. Keladi sovuq qish, jimsan chidaysan. Tundami, tongdami tinim bilmaysan. Sog'inchni do'st deya bilib yashaysan, musofir yurtlarda yurgan odamlar. Ishlaring u qadar yaxshi bo'lmasa, omad yuz o'girsa aslo kelmasa, bo'lmaydi bariga jim chidamasa, musofir yurtlarda yurgan odamlar. O'zga el, o'zga xalq, o'zga bir davlat. Izlaysan baxtingni, kelar deb albat. Qayerda bo'lsang ham bo'lgin salomat, musofir yurtlarda yurgan odamlar. Seni u yurtlarda deydi musofir. Uyingni eslatar doim nimadir. Musofir bo'lishing peshona taqdir, musofir yurtlarda yurgan odamlar. Halollik azaliy inson ko'rkidir. Xudo ham yaxshini asraydi axir. Nima bo'lganda ham qil doim sabr, musofir yurtlarda yurgan odamlar. Chet elda do'stlarim, akalarim bor. Bor yana tutingan opa-ukamlar. Yuzi yorug' bo'lsin, qaytishsin omon, musofir yurtlarda yurgan odamlar. DJ Islom Sadvinlik.